Assalomu alaykum, Sementalchi bola kanali obunachilari va chorva ishqibozlari. Mana bugun kunimiz Saydulla ham juma kuni. Kech bo'lganda sizlarga mana bitta videomiz bor, ko'rsatmoqchimiz. Kecha qo'ygan mollarimiz sotildi, Xudoga shukr, mana shu bitta qoldi. Buni ham taka bilan договор tuzdik, jinday pul yetmaganiga shunday qoldi ana. Zo'r российский ga Golshteyn gibrid molimiz. Buqacha. Voh, voh, mana to'ychoq. Voh, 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 voh. Mana sog'lom, yeb ichishlari zo'r. Hech qanday defekt, pexet unday narsalar yo'q. Cho, bitta yugur ber, bitta yugur. Endi hozir hali o'tini berganimiz yo'q, endi qorni och hozir. Kecha qolib ekan, qarasak, qo'yib yuboraylik deb. Cho, jonivor. Buni yosh oilalari, akalar, 6 oyga borgan yo'q. 5 oydan o'tdi. Rossiyskiy bilan Golshteynni chachmani bolalari. O'zimizda katta bo'lgan mollar bu ham. Xudo xohlasa yozga chiqib katta zotga yaraydigan mol bo'ladi. Mana zot bu, mana turuvdi, qarang, turuvdi. Mah, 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 mah. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Cho, cho, cho. Mana molimiz ishonarli mol. Sementaj bola kanali obunachilariga tavsiya qilaveramiz bemalol. Nomerlarimiz 99 894 11 22. Mana o'yna qilib yuribdi, yugurib. Voh, jonivor. Akalar, buni kanalimiz obunachilariga, kanal obunachilariga 18,5 million qilib beramiz. 18,5 milliondan qilib beramiz. Yana ozgina xayrini qilib, yana ozgina yo'lga o'tib beramiz. Xo'sh. Hay, to'ychoq o'ynashini qaranglar buni. Sementalchi bola kanaliga obuna bo'linglar, like bosinglar. Xudo xohlasa yanada qiziqroq, yanada yaxshiroq mollarni sizlarga ko'rsatamiz. Sog' bo'linglar, like bosib, obuna bo'lib, podelitsiyani bosib qo'yinglar. Hammaga rahmat. Yugur. Mana, yugur yurtdi. Jonivor maza qilib oyoqlari yerab. Havosiga bitta g'ovga qo'yib yuborsalaring buni o'zidan o'zi katta bo'lib ketadi bu. Manzillarimiz Farg'ona viloyati Beshariq tumani Xapalak degan joyda, Beshariqni kiraverishida. Telefon qilsalaring, lokatsiya ham tashlab beraveramiz, kelib ko'rib ketishlaring ham mumkin. Joy. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar. Sementaj bola kanalini kuzatib turinglar. Yanada yangilari chiqadi.